Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, Xurram fasondagi stol stullarimiz tayyor. Bu stol stullarimiz narxini aytib o'tadigan bo'lsak, stol stullarimizni, mana, xudo xohlasa, yong'oqdan bo'lgan, 8 million so'm narxi beryapmiz, akvarium fasonlar. Mana bu stol stullarimiz, bunika fasondagi stol stullarimiz juda ham chiroyli bo'lgan. Bu stullarimizni 6 million so'mga chiqarib beryapmiz, juda ham chiroyli. Bu stullarimiz yong'oqdan bo'lgan, atirgulli, plankali degan stol stullarimiz judayam zo'r. Bu stullarimiz orqalari ham bir xilda bo'lgan. Xudo xohlasa, bu stullarimizni 6 million so'm qilib beryapmiz. Bu stullarimiz, mana, yong'oqdan, judayam chiroyli. Bu 6,5 million so'mlik stolimiz. Taxtalariga ham e'tibor berasizlar, qo'shlariga e'tibor berasizlar, judayam zo'r chiqqan. Bu stullarimiz bo'lsa, qoplama fasondagi stol stullarimiz judayam chiroyli. Hurmatli obunachilar, o'zlaring ham bir kimga shunaqa stol stullar kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqaverasizlar. 4,5 million so'm. Bu stollarimiz, bunaqa stollarimiz yong'oqdan, judayam chiroyli. Bog'da har xil расцветка larimiz bor, Xurram, Dafna stollarimiz har xillari bor.